Jonginam, hamma ishlarni bo'ldim. Sen uchun dengiz o'tlari, maxluqchalari bo'laymi? Chivin bo'laymi yo pashsha bo'laymi? O'z etib. Qo'y bo'lmasa. Tarbiyaviy soat vaqti bo'ldi. Hozir. Makaron Pavlovskiy bashara bashara. Hey, hey, hey! Otangni molini bo'lolmayapsanmi ikkoving? Nima bo'lyapti? Ey, mana sariq pishagingizni qarang, menga chapaqay lapatga berib o'tiribdi. Hamma o'ynaqay-ku. Yo, yo bo'lmasa onamni olib ketaymi? Uyda onangni bezovta qilib nima qilasan? Ahil bo'linglar. Bu lapatkani o'lim. Bunday qilib chap oyoqda o'darsangiz bo'ladi. Bunday qilib o'ng oyoqda o'darsangiz bo'ladi. Родной day bo'linglar, havas qilsin odamlar. Jonim, kuchugingiz bo'ldim, otingiz bo'ldim. Ha, qaysi bitta to'xtovdik? Chivin. Viz. Olib ketsang, olib ket. Chivin, chivin dedik. Chivin tappiga qo'ndi. Tarbiyaviy soat. To'g'ri ikkoving. Qachonki aka-uka bo'lib родной day bo'lsang, ikkoving ana shu darvozadan kirgizaman. Tushundingmi? Bo'lmasa qurni. Ey, shu Furqat akani ham xafa qildik. Ey. Furqat akang kim? Dadang. Ey, Dadamizda, dadamizda. a shu dadamiz. Xullas xafa qildikmi? Endi nimadir sovg'a qilib xursand qilishimiz kerak. Nima sovg'a qilamiz? Tayyor uy sovg'a qilsakchi? Ebi, bor shunaqa uylar. Hozirgi kunda 80% ishlar bitgan. Nasib bo'lsa shu yilning ikkinchi choragida под ключ holda mijozlarga mang qilib topshiradi. Bitta ko'rpacha bilan borib yashaversa bo'ladi. Qayerda ekan u uy? Navoiy Cityni qoq markazi qurilayotgan Anno Residence uylari. Vo, zo'r yur. Furqat aka! Dada, Ha! dada biz yarashdik. Mana shu yarashgan munosabati bilan sizga 3 xonalik uy sovg'a qilmoqchimiz. O, gap yo'q. Qaysi biring sovg'a qilmoqchisan? Mana ukam sovg'a qiladi. Qani men sovg'a qilaman? A, men pulim yo'q-ku. Seni puling bo'lmasa boshlanish to'lovsiz ham olsang bo'ladi u yerda. A sen 100% to'lov qilsang, kompaniya senga har bir kvadrat metrdan 1 million so'mdan скидка qilib beradi. Ey, отмазка qilma, olasan. E, sen olasan. Sen olasan. Tushunmadim. Sen olasan. Sen olasan dedim. Stop. Bitta sovg'ani kelisholmayapsan, sen solarga men solar qilib, yana aka-uka bo'ldikmish. Tez ikkovingdan bu yoqdan sebentos tesheram. Anor anor bibi বলিলাম শবনম।